Assalomu alaykum, YouTube chorva ishqibozlari. Xo'p, bir ikki dona molimiz bor mana. Sementalga gibrid. Bittasi oq quloq, oq tumshuq. Yeb ichishlar hamma yog'i kelishgan. Sotiladi xudo xolasa. Mana. Oyoqlari ham stakan tuyoq. Oyoqlari hamma yog'i zo'r mol mana ikkalasini ham. 8 million so'mdan bo'lsa yetkazib beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab. Kanalimiz yangi. Qo'llab-quvvatlab, laykni bosib turasiz xudo xolasa. Yeb ichishlarga bir hafta garantiyasini beramiz. Mana. Mollar zo'r turibdi mana, turishi ham dahshat. Mana oyoqlari. Aybi hurkroq arg'amchiga tushmagan mollar, qo'rada yotgan mollar mana. Oyoqlari ham stakan tuyoq ikkalasiniga mana. Yeb ichishiga bir hafta kafolati bor. Nomerlarimiz 91 765 54 54 murojaat telefon qilaverasizlar. Tagi Serob.